Neytralkada tojik nomerda yuk chiqdi. Artib qayra laylakka jo'nasam qarmaldim. Men ismim Alisher, Isfanadan bo'lam. Meni kechirib qo'yinglar. Meni kechirib qo'yg'ila. Boshqa unday bo'lmaydi. Tovarimni o'z qo'lim bilan kuygizib otamdi. Yukni mana o'z qo'lim bilan o'zim kuygizib otam. Ana kukut bilsinmi be? Сондай, ey, кече өлүп калгандардын баардыгынын күйүп күйгөндөрдөн кечирим сурайм де. O'lib qolgan odamlardan kechirim so'rayman. Nima qilib O'lib qolgan odamlardan kechirim so'rayman. Boshqa qaytarilmay kechirib qo'yasizlar. Mashinamni tashlab ketayim yerga ayt. Mashinamni o'z xayriyatchiligim bilan tashlayim deding namozga. Bo'l. Nomerini ayt mashinangni. Mashina nomeri Rossiya nomerida 708 63 region. E kukut kimda o? Mashina qolatdi. Kukut e. Mashina qolat ekan. O'z ixtiyorim bilan tashlab ketamdi. Ekan emas. O'z ixtiyorim bilan tashlab ketyapman. Mening nimam yo'q deb qo'ysin. Men hech kimga arzim yo'q. Men hech kimga arzim yo'q. Hech kimga arzlanmayman. Hech kimga arzlanmayman. Sebebi bu ishni o'zim qildim. Meni hech kim majburlagan yo'q. Bu ishni men o'zim qildim, meni hech kim majburlagan yo'q. Bor Mana ek. Narxisidan. bor ekan bor. Bekle sen daha. Mana qarama. Mana jamoat. Mana jamoat. Batken oblastının Leylek rayonu Kulunay hökmetinden Tojikistondan Tajikistandan chiqqan yuk mana aytib qarmalib kontrabanda жүзүндө. Mana aytib eldi qo'shni o'ltirdi. Qolganlarga savoq bo'lsin. Üstüne oturup koymayacağım şunu. Maqsadda qancha degan uylar kuyib ketdi, qancha degan ey. Qirg'izning qancha degan er yuraklari o'lib ketdi bu yerda. Ey. Shunday mana dushmanlar nayman. Yo'q, yo'q. Kabaçka var, iyi bilgen. Kabaçka. Ularni o'zinglar aparib konkretно tutasinglar bu bozor. Senada bozorni yopib tashladi. Bozorni chiqib bo'shatib, mesasi bo'shatib.